Assalomu alaykum, hurmatli aziz hamshaharlar. Hammalaringni xabaringiz bor. Mana shu oxirgi kunlarda koronavirus pandemiyasi tufayli vaziyat birmuncha keskinlashdi. Hammamiz guvohimizki, respublikamizda muhtaram prezidentimiz boshchiligida butun shahar, tumanlar, barcha hududlar misli ko'rilmagan tashkiliy ishlarni ko'rib chiqdi. Shu jumladan Begobod shahrida ham qator ishlar amalga oshirildi. Bular jumlasiga birinchidan hududga kirib chiqquvchi ko'chalar barcha ko'chalar yopilib, ularda mana shu avtomobillar kirib chiqayotganlarni tibbiy holati, ya'ni issig'i chiqmaganligi, ularni umumiy holati tekshirilib, so'ngra o'zlarining ishlariga o'tkazish choralari ko'rildi. Bundan tashqari kunda-kunora barcha ko'chalarimizni dezinfeksiyalab yuvib chiqildi. Bu ishlar bugungi kunda ham davom ettirilmoqda. Korxona tashkilotlarimiz, savdo, maishiy xizmat obyektlarimizni ishlashi mumkin bo'ladiganlari, ishlayotganlariga qat'iyan ravishda mana shu sanitariya talablariga javob beradigan qilib faoliyat ko'rsatish vazifasi yuklatildi. Bunda barcha uchun mana shu tibbiyot maskalarini taqish, ijtimoiy masofani saqlash va boshqa sanitariya talablarini bajarish majburan qilib belgilandi. Bugungi kunga kelib 2697 fuqaroyimiz 10 kunlik tibbiy ko'rikdan o'tkazildi va bugungi kunga kelganda 201 ta odam mana shu tibbiy ko'rikdan o'tishi belgilandi va hozir mana shu ko'rikdan o'tayapti. Shahrimizda 23 ta holat aniqlandi. Bunda mana shu fuqarolarimiz asosan chetdan kelgan, ya'ni katta yuk tashuvchi mashinalarning haydovchilari yoki bo'lmasam Toshkent shahrida faoliyat ko'rsatuvchi fuqarolarimizda koronavirus aniqlandi. Bu 23 ta fuqarodan 15 tasi bugungi kunga kelib to'liq tuzalib chiqdilar, uylariga qaytdilar. 8 tasi esa Toshkent shahrining 2 ta shifoxonasida shifolanishni davom ettirmoqdalar. Bizning shahrimizda mana shu vaziyat keskinlashishiga qarshi qator chora-tadbirlar belgilandi, amalga oshirildi. Shuning uchun hamshaharlarimizni ma'lumot berib aytib o'tmoqchimanki, hech qanaqa vahmaga, hech qanaqa tushkunlikka tushishga bugungi kunda asos yo'qdir. Birinchidan 22 ta dori sotish bilan shug'ullanuvchi dorixonalarimizda barchasida 41 turdagi mana shu kasallikka chalinganda ishlatiladigan dorilar zaxirasi yaratilib qo'yildi. Shifoxonamizda 250 o'rinli mana shu bo'limlarimiz tayyor holga keltirib, kerak bo'lgan vaziyatda ishga tushirilishi belgilab qo'yildi. Bundan tashqari mana shu shifoxonamizda kislorod, eng kerakli bo'ladigan mana shu profilaktika uchun kerak bo'ladigan kislorod ta'minoti 100% ga bajarib qo'yildi. Bizda tez tibbiy yordam avtomobillari bugungi kunda yetarli, lekin shunda bo'lsa ham yana qo'shimcha 2 ta avtomobil sotib olishga mablag'larini o'tkazib berdik. Zudlik bilan o'tkazdik. 2-3 kunning ichida bu avtotransport vositalari sotib olib faoliyatini yuriza boshladi. Bugungi kunda bizda 7 ta Damas avtomobillari mavjud. Bular hammasi tunu kun xalqimizga xizmat ko'rsatmoqda. Normativ bo'yicha ham bizga 7 ta avtomobil mo'ljallangan. Bundan tashqari
Mana bizni yirik korxonalarimiz shaharda mavjud. Bu metal kombinati, sement kombinati. Bu ikkala zavodda o'ziga yarasha yirik obyektlar bor. Sem kombinatda bolalar lageri, yozgi dam olish lagerlari va metal kombinatda esa profilaktoriyasi mavjud. Bu dargohlarda ham 100 dan oshiq bemorlarga mo'ljallangan joylar tashkil qilib, ularni oziq-ovqat zaxirasi, dori-darmon zaxirasi shakllantirib qo'yildi. Shahrimizda 3-chi sektor ichki ishlar bo'limining sektorini idorasida shahar uchun call center tashkil qilindi. Bu qisqa 4 ta raqamli 12-79 raqamli va butun shahrimizga aholi shahrimiz aholisiga faoliyat ko'rsatadigan, xizmat ko'rsatadigan 6 ta yuqori malakali vrachlar o'tirib telefonda javob beradigan call centerdir. Bunda kimdadir qanaqadir savollar bo'lsa, fuqarolarimizga qanaqadir murojaatlar bo'lsa, albatta buni har biri bilan bog'lanib, eshitib maslahatlarini berishadi. Bundan tashqari esa bizda mana shu saxovat ko'mak call center ham faoliyat ko'rsatyapti. Bu haqida biz ilgari sizlarga hisobot berganmiz. Ko'pdan ko'p murojaatlar tushyapti. Ularni o'z vaqtida bularga javob berib yoki bo'lmasam ko'maklarini berib kelmoqdamiz. Mana shu ko'rilgan chora-tadbirlar tufayli birmuncha vaziyatni qo'lga olganmiz. Hech qanaqa vahmalarga o'rin yo'q. Shuning uchun hurmatli fuqarolar, vahimasiz mana shu og'ir vaziyatlardan birgalashib chiqib ketamiz degan umiddaman. Sizlarga hammalaringa sihat salomatlik tilayman. Omad yor bo'lsin. Yaxshi-yaxshi kunlarda ko'rishib yuraylik. Rahmat.